Keraklar aka, chaqchaqlardan beraymi? Yeb ko'ring bitta. Yo, стоп. Bu bizda босс bo'ladi, xo'jayin. Agar zaharli bo'lmasa, keyin yeydi, birinchi men yeyman. Ha, bizda unaqa zaharli narsa bo'lmaydi. Bemalol, bemalol. Yaxshi ekan, 10 kilo tort, ong босс. Mana qimizlar bor, keldi, mana qimizlarni zo'r shifobaxsh tog'ni qimizlari mana. Ottiqmikan? Otniki bo'lsa kerak. Yo'q, bu zomindiki, ichib ko'ring. Стоп. Bu kishi bizda xo'jayin bo'ladi. Avval men ichaman, zaharli bo'lmasa, keyin босс ichadi. Bering menga. Qimizimiz toza, bemalol, bemalol, bemalol. Босс tugab qoldi-da, keyingi safar siz ichasiz. Zo'r ekan lekin. Kep qo'yinglar, kep qo'yinglar, mana top toza российский shokoladlarimiz, kep qo'yinglar. Uzr, boshliq. Aka, mana российский shokolad original, yeb ko'ring. Стоп. Bu bizda босс bo'ladi. Avval men yeyman, shokolating zaharli bo'lmasa, keyin boshliq yeydi. Marhamat, Bosiboboni zomindagi mehr somsasi, yeb ko'ring. Bu bizda xo'jayin bo'ladi. Somsangizni men yeyman, agar zaharli bo'lmasa, keyin boshlig'imiz yeydi. Yaxshi, jonga deb qo'ydim. Yeb qo'yaverasan, yeb qo'yaverasan. Bu bosim bu mehr somsa ichiga zahar emas, mehr qo'shilgan. Buni o'zim yeyman.